Tushunmadim. Zo'ri bo'lib ketibsanmi? Mahallani bolalarini o'zing tiqib qo'yibsan. Xohlashdi, o'ynashdi. Ko'p gapirgandan ko'ra o'ynaymizmi? Давай. O'zing mehmon. Nimada o'ynayapmiz? Pul, mashina, uy farqi yo'q. Menga pul, mo'l, mashina, uy qiziq emas. Uyingga kiraman, ushlagan narsamni olib chiqib ketaman. Kelishdingmi? Ha, man yutib olsamchi, nimangni tikasan? Xohlagan narsang. Gap yo'q, yettiga yetti bo'ldi. Oxirgi shans ekanda. To'g'ri. Oxirgi shans qoldi. Erkak lafzi bilan erkak. Bugun uyingga o'taman. Uyda bo'lib tur. Yutug'imni olib ketgani keldim. Kiraveraymi? Kir, kir. Gap yo'q, hamma narsang bor ekan. Aytgancha, xotining qayerda? Xotinim tepada. Stop, mujik. Erkak lafzi bilan erkakmidi? Erkak lafzi bilan erkak. Uyingga kiraman, ushlagan narsamni olib chiqib ketaman. O'zini boyani o'zing yechib olasanmi yo yechtirib beraymi? Bu videorolikimiz real hayotdan olingan. Qimor o'ynaganda yutganni ham yutqizganni ham oxiri voy. Do'stlar, podpiska bo'lish esdan chiqib qolmasin.